Kuz, daraxt yaproqlari to'kilgan onda, ko'nglim to'lib, ko'zlarim yoshlanar nogoh. Meni sog'inganim ul Makka, Madina, yana o'z baytingga chaqirgin Alloh. Muattar ifordan qalbim orziqib, eng avval sog'inganim siz, Rasululloh. Mana bir yildirki kutyapman intiqib, yana o'z baytingga chaqirgin Alloh. Sog'indim, sog'indim pokiza ko'chalarini. O'l joyda tavba bor, yo'q siri gunoh. Azoning sog'indim va qiroatini. Yana o'z baytingga chaqirgin Alloh. Jonimni halovat topar joyim u, dunyo dardlaridan.